Biz vayronagarchiliklar ichida yashayotgan bo'lsak-da, G'azo xalqini qo'llab-quvvatlovchi har bir ovoz bizga xotirjamlikni baxsh etadi va bizni butun dunyodagi islom ummati bilan bog'laydi. Qirg'iziston prezidenti Sadir Jabbarovning Falastin masalasini qo'llab-quvvatlashi va G'azo xalqining yonida ekanligini ta'kidlagan so'zlari biz uchun katta dalda bo'ldi. Урматтуу кесиптештер, Кыргызстан Палестина элинин көз карандысыздыкка жана суверендүү мамлекетти түзүүгө болгон мыйзамдуу укуктарын тааныйбыз. Палестиналыктардын таламдарына жана колдоолоруна, каалоолоруна жооп берген бирден бир туура чечим Коопсуздук кеңешинин жана Бириккен Улуттар Уюмунун Башкы Ассамблеясынын тиешелүү резолюциялары аткарылышы керек. Буга байланыштуу биз Коопсуздук кеңешинин жана Бириккен Улуттар Уюмунун Башкы Ассамблеясын эл аралык коомчулуктун атынан Газа тилкесиндеги зордук зомбулукту токтотуу жана Газа тилкесиндеги коопсуздук кризисин жөнгө салуу үчүн эффективдүү жана чечкиндүү чараларды көрүүгө чакырабыз. Ошондой эле учурда биздин ислам үммөтүнүн эл аралык коомчулукту бул баскынчылыкка каршы бирдиктүү жана консолидацияланган позицияны карманууга ынандыруусу жана кагылышуучу тараптарды сүйлөшүүгө отургузуу үчүн эл аралык аракеттерди активдештирүү зарыл. Ushbu so'zlar bizga musulmon ekanligimizni va butun dunyoda, ayniqsa Qirg'izistonda o'zbek va qirg'iz musulmonlari tomonidan G'azo xalqiga yordam to'xtamayotganini his qildirdi. U kishiga, shuningdek, Qirg'izistondagi yordam ko'rsatgan barcha musulmonlarga samimiy minnatdorchiligimizni bildiramiz. Sizlarni doimo G'azo bilan birga bo'lishga va har tomonlama yordam berishga chaqiramiz. Zero aynan sizlarning yordamingiz bilan G'azo xalqi sabr va matonat bilan turgan holda Alloh taolo tomonidan tez orada beriladigan g'alabani kutishmoqda. ليتك معنا ما تهنا في ظلام الجهل، ليتك معنا ما أغفلنا دور العقل وتراجعنا بين الأمم، ليتك معنا نرفع ظلما ننصر حقا، ليتك معنا من قسمت أمتنا فرقا.